Hammamaga assalomu alaykum. Sizlar bilan mahalla kompaniyasi Abbosbek. Sizlarni yangi video rolingni ko'rib turganman men xursandman. Hozir sizlar so'rab o'tgan kuchinli mebel, kuchinli nabor narxini ko'rsatamiz. Hozir do'konlar bu manzilimiz Andijon shahar Jahon bozorida 143-chi do'kon ekan, mebel bozorida. Xo'p, ismingiz nimaga? Abdulaziz. Abdulaziz, bu safar nomingizni adashtirmaymiz, xudo xolasa. Вот, ishi chekadan boshlasak, oyoqlari mana. Nima dedingiz, nima edi? Material nomi? Material aka. Akrid. Qoshom-qoshom rolilar vaqumli. Razmeriga joyiga tushadi. Uchuq qurib? Ha, finali ham bor, 4 metrli joyiga tusha oladi aka. Ikkitami bundan ham finalda? Ostini ko'rsatib berdi. Yaxshilar. Final deyilami shu? Ha, final. Ikki chekasiga bor, ha? Ikki chekasi. 4-5 ish razmeri. O'xshaydi. Nimasi necha? 55, 60? Ha, 50. 50 bo'ladi. 50. Final 50, toni 60 bo'ladi aka. Oyoq Ha, ona tepasi bor. Telefonlari bor. Mo'd do'konimizga sig'magan sababi ajratib qo'yganmiz aka. Xo'p. Xo'p, 3 ta g'aladon, 2 ta g'aladon, 3 ta g'aladon. Assalomu alaykum. Vaqtim aka. Kafelar mana olsa? Kafelar otalar aka. Bilib tur, shunchalarigacha bor ichida aka. Eng qizig'i telefonlari bor aka. Ha, telefonlari bor. Bu shamoshalari ham vaqumli. Mana ko'rinishi. Ko'rinishi shunaqa. Ikki chekasida penal bo'lsa, necha xonaga? 5 u 4 u 5 joyga. Ha, 4 u 5 kami? 5 u 20 joyga tushadi deyman. Shunaqa. Xo'p. Endi narxini aytsanglarmi? Ikki gaz vitichkasi ichida qiladigan bo'lsak, aha, bunisi bilan qo'yilgan, qo'yilgan ekan. Vitichka bilan. Ha, hozir chop tashlaydi. Xo'p. Ha. Bu tayyorlangan narxi 11,5 millionga qilib beramiz aka. Gaz vitichka, moyka, gran, chuchulka hamma yo'q ichida. Ichida 11,5? Ha, 11 millionda. 11 million atrofida kelishi lozim. Aha, tushunarli. Hop. Taomlari yaxshi-da, tabrikdim. Taytskiy bu? Rossiyskiy. Rossiyskiy. Hop, tushunarli. 11 millionga bo'ladi. Ha, mo penal bitasi bumi? Penal bitasi bu. Men buni sifatda bichiqchi. Buni mi? Ha, gaz balonga moslangan. Ha. Gaz balon tushadi aka. Aha. Mo tepasidan foydalanadi. Ishqoni nimalar ekan. Aha, bo'l. Bu nimiz? Bular bizdan tepasidan foydalana oladi aka. Mo tagiga ichki difot to'lmaydi aka. Aha. Ha, ruchkalari ham originallar, og'li ruchka aka. Temirmi? Yo, nima? Ashunaqa temirli. Qimmatroq original ruchka aka. Original ruchka. Ha, mana bittamizdan qimmat inox akrid. Akrid. Xo'p bo'ladi. Endi bu ishga o'tsak, go'shakli degan, burchakka tayyor ekan. Ha. 2,5 metrga 2,5 metr joyi tushadi. 2,5 2,5. Bu xaladenli joy, ha? Xaladenlidan tashqari 2,5 2,5 metr. Bitta xaladenli tepasi ham ikkita vakuum, ha? Xaladenli ham tepasi vakuumli. Qora akidan qilingan. Kafe. Kafe. Nimaga yopishtirilgan bu? Displeyga yopishtirilgan. Ortasi displey. Mahkam turadi? Ha, xudoni beni joylar. Ishlatadi. Shunday, xo'p. Chekalar rezinkavi. Rezinkavi? Ha. Kromkalar, tovoqa. Tovoq kromka. Oshom-oshomlari vakuumli, o'zi tortar ekan. Ushbular ham Kursiyonlari, vitishkalari bor ekan. Qo'yib beriladi-da sizlarga? Qo'yiladi. Usizni ham bo'laveradimi? Usizni ham topilaveradi. Mana uni qancha berasiz agar gaz vitishkasi yo'q bo'lsa? Bo'lmasa vitishkasi gaz yo'q bo'lsa 9 million. 9 million. Xo'p. Pulimizchi? Narxi 10 million. 10 million? Ha. Bez gaz,
vitishka bor. Vitishka nimasi bor? Bo'lka. Shushilkasi. Shushilkasi yo'q. Bunga tushmagan shushilka. Shushilka endi joylarga tayyorlaganini ko'rganmiz buni asosan. Mana burchaklarni ko'rsatgan. Davomli metrini hisoblab, uyini o'lchab tayyorlab beramiz. Hop. Katta kichik ishlarni ham hop tayyorlab chiroyli qilib o'rnatib. Hop. Qo'ydim. Doston aka. Endi bir maqtash kerak bo'ldi. Materiallar, razmeri. Materiallar aka, xudo xolasa originali zo'ri. Endi hozir inoxdan keyin turadigan seriya material aka. Ha, chiroyli aka. Chekalari ham rezinga kelmoqda. Nimami? Rezinga. Nima, vakuum? Vakuum, hozirga o'rtachasidan qo'yilgan aka, chiroyligidan xudo xolasa uzoq vaqt xizmat qila oladi. Xudo xolasa tepada svetlari bor aka. Svetlar 3ta. Yonoradan aka, uch xil svet yonoradi. Tepaga narsa qo'ysa bo'ladimi? Plus hali chiroy turish uchun. Tepaga narsa qo'ysa ham bo'ladi. Bo'ladi-da? Hali yengil narsalar qo'ysiz ko'taraveradi. Ha, ha. Tushunarli. Hozir 2ta bu 600 javonlar. Bu vitishkan tepasi, ha? Ha, egas chiroyli aka. Ayyo. Vitki qirqib beriladi, ha? O'ynagas. Nima deysiz? O'ymagas tushadi. Ha, o'ynagas. Mana duxovka tushadi aka. Duxovka tushadi. Ha. Aladonlar ham mana ichlari duxovka tushadi. Aha. Aladonda akamiz o'tib olsin. Aladonlarimda sidiraman. Bexta to'lib o'tarasak. Sandolar, sandolar. Tak. Tepada. Nimaga mana kichkina? Yo'q, eshigi joyli girovkasida. Joyli girovka qilib qo'ysin. Hop, bu hozir 2ta 2 qanotlidan 2ta ekan, 1 qanotlidan kattaroqidan bitta. Bittadan ekan-a 2ta. Shunday bitta, bitta 270lik joyga tushadi. 270lik joyga tushadi. Bo'y qancha dedingiz? Balandligi 215. 215. Hop. Kafellar ha, bu kafe. Orqa kafelarga ismiga ham o'xshaydi. Nomrasi shu. Aha. Qaysisi? Nechilik? 2.5. Narxi qancha deyapsiz endi aka? 4 million deyapmiz. Moykasini qo'yib beramiz. Andijon chet dastlabkasi ichida. Andijon viloyatmi, Andijon shahrimi? Andijon viloyati. Viloyat. Viloyat. Chotka aka, xizmatga gapdi. Xudo xolasa. Qancha dedingiz? Arzim. 4 million. 4 million? Chotki. Bizgina bitta arzonroq tarafi, mana eshigi plotni emas, mana o'rni oldin o'shkasi borligi uchun. Ashuni hisobigacha arzonroq. A bo'l, atak zo'r, shuncha gap yo'q. Bemalol mana do'stonga nomerlar ham metrini ham chiroyli qilib borib o'rnatadi. Ha, ha, ha. Metrga qarab yasab beriladi-da. Mas holatda bo'lsa metrga 1 million 700 moykasi ichida dastlabkasi bilan o'rnatadi. Ha, tushunarli, xo'p aka. Endi bu ham ishingiz oq, oq qora. Ha, oq qora. Xo'p. Mana shu ish. Mana chiroyli. Qorani ham zo'r turadi. Tipalari. O'sha nima bilan bir xilmi hozir? Fason? Boshqa narsa. Bum bilan. Ha, ha. Nimasi bir xil. Rangida farqi bor. Ichi rangida farq bor. Bu 3 metrli joyga tushadi. Kattaroq bu yo'q. Ichi kattaroq. Uni qancha edi? 270. Bundan 70 metr ichi razisi. Ha. Buni aka mana finali bor. Ha, chekkalari bor. Bo'lmasa o'ynalar ekan mana. Ish talabga javob beradigan, uzoq vaqt xizmat qila oladigan narsa. Biroq qolasan. Oshomoshalar ham. Vakuum? Ha, vakuum. Oddiy dam narsa. Uzoq. Xizmat qiladigan. Qo'yvoraring? Ha, o'zi tortiladi. Bir kun vakuumni deb so'ramasa, vakuum deb nima qilsam, daq qildi-da, o'zi oddiy ham qo'yib. Endi hamma har xil sharoitdami, misol kimdir arzonrog'ini xohlaydi, kimdir qimmatrog'ini, kimdir eng zo'rini deydi. Shunga qarab bu. Xo'p. Material nima, akrib?
Akril ne diye materyalı? Piyano onu iki dakika mı? Başka nasıl? Nasıl ama bir fırın. Akril de işte özü de 50-60 milyon fark oluyor. Hazır inox diye materyalımız. Mesela ben göre 50-60 milyon kımmet oluyor. Ha ha. 100 milyon işte razı yapıyorum aslında. Ha, çünelde. Ularınız işte arzu olan materyal. Lakin sıfatı... Ne kaç ki? 2,5 milyon. Kattaligini hesaplayan mı? Ha, kattaligini. 30 santimetre özünü hesaplayan. Ha, manosyan var da. Ha, bu rasot götürətdi. Ha, ha, doğru, doğru. Hop, bez vitişkə, bez gaz, ha? Vitişkə moykası içində. Ha, moykası. Xolasa bu yoqqa, xolasa bu yoqqa? Əgər məsələ gaz vitişkə moykaları ilə ünnət veriş bolsa 6 milyon içində ünnət verəmiş. Anjon içində. Mastapkə hamı yox içində. Hop, şunadır. Tak, sifətlərə cavab. Bolsa, inşallah, Allah xolasa, əlaqə çıxar. Dostan ekə? Dostan. İsmindən çıxmadı, qardaşçı. Telefon rəqəmi zətsiz ekə? 97. Hop. 162 162 93 93 93 93 Ha, mən amma işimizdə həm öz ortaq işimizdə həm qoyulan bu yerdə bazarda bulmayırıq da. Ha. Onsuz görsətməyin işim deyə Ha, bu tərsəqə iş oldu da məndə. Nə məni işimə bir ad nömrə qoyub yazıb qoydum. Ha. Aka, özünüz qıldılar, bilmədim mən qədəm ustasını deyib. Xoş. İndi əgər yana bolsa başqa yerə götürəmiz yoxsa videonu tamamlayırıq. Bir var alakayı çıkarıyor da dostum genişler.